Hurmatli talabalar, tinglovchilar va Argiz tuproqshunoslik kanali kuzatuvchilari, bugun sizlar bilan tuproqshunoslikda giyohvoro tizimlari fanidan 4-amaliy mashg'ulotimiz, ya'ni Argiz dasturi bilan tanishish va Arkatalog ilovasi bilan ishlash mavzusidagi amaliy mashg'ulotni ko'rib chiqamiz. Bugungi amaliy mashg'ulotimizni Argiz dasturi bilan tanishish, Arkatalog ilovasi bilan tanishish, Arkatalog ilovasida qatlamlar yaratish rejalari asosida olib boramiz. Pusk panelida C programmaga kiramiz. Bu yerda Argiz oynasi hosil bo'lgan. Argiz oynasida mana bir qancha bo'limlari bor bu yerda. Bu yerdan Argiz katalog 18 bandini tanlab olamiz hamda bu yerda ishlashni boshlaymiz. Shunga ko'ra bu yerda biz duch keladigan asosiy menyu mana ko'rib turganingizdek, bu yerda barcha kompyuterimizdagi barcha fayllarni ko'rsatadi. Menda bu oldindan ishlanganligi uchun juda ham ko'p fayllarni ko'rsatadi. Sizlarda esa bu oyna bo'sh chiqadi. Shunga ko'ra siz o'zingiz yaratib olgan katalogni biron bir joyga yaratib olib, shuni tortib olishingiz ham mumkin. Biz bu yerga men oldindan maxsus papka yaratib qo'yibman. O'sha papkani tortib olaman. Bu papkam mana bu yerda ko'rib turganingizdek Рабочий stolda GIS degan papkani tortib olaman. Bu ko'rib turganingizdek bu oyna ochildi. Bu yerda endi e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan panel yuqorida mana 3 ta panel ko'rsatib turibdi. Bu panelda contents, preview va description turibdi. Bu yerda contentda biz yaratib oladigan qatlamlarni ko'rishimiz mumkin. Previewda esa bu yerda yaratilgan qatlamlarga mos bo'lgan rasterlarni agar kiritib chiqadigan bo'lsak, mana bu yerda rasterlarni ko'rsatadi. Bizda bu yerda rasterlar yo'q. Keyin esa descriptionda esa yaratilgan qatlamlarga oid bo'lgan mana ma'lumotlarni ko'rsatib chiqadi. Shunga ko'ra mana content menyusidan biz yangi qatlamlar yaratishni boshlaymiz. Bu yerda sichqonchani o'ng tugmachasini bosish orqali ishchi oyna ochiladi. Bu yerda new tugmasidan mana ko'rib turganingizdek, asosan bu yerda ikkita file get.bs hamda personal get.bs bandlarini ko'rishimiz mumkin. Biz avvalambor bu ikkalasi ham qatlamlar yaratish imkoniyatiga ega bo'lgan panellar hisoblanib, file get.bs da ma'lumot jihatdan juda katta bo'lgan ma'lumotlar bilan ishlanadi. Personal get.bs esa respublika miqyosigacha bo'lgan ma'lumotlar bilan ishlashimiz mumkin. Shunga ko'ra biz personal get.bs ni tanlab olamiz va bunga o'zimiz nom qo'yib olamiz. Nom qo'yib enter tugmachasini bosishimiz bilan bu oyna yaratiladi. Mana bunaqa formatdagi fayl yaratildi. Buni sichqonchaning chap tugmachasini 2 marta bosish orqali bu papkani ichiga kirib olamiz va yana qaytadan sichqonchaning o'ng tugmachasini bosib, bu yerda ochilgan oynada new dan future date setni yaratib olamiz. Bunda ham mana bizda nom so'raydi. Bunga ham o'zimiz ishlayotgan mavzuli xaritamizga mos nom qo'yib olamiz. Enter tugmachasini bosishimiz bilan menda ishlatilgan oyna bo'lganligi uchun ochilib turibdi. Sizlarda mana bu holatda ochiladi. Shunga ko'ra qaysi koordinata sistemasini tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu koordinata sistemasi hammamizga ma'lumki, ekvatorial va meridian chiziqlar o'tgan bo'lib, har bir davlat yoki har bir yer yuzining har bir hududi qaysidir koordinata sistemalariga mos keladi va shunga ko'ra biz ishlamoqchi bo'lgan koordinata sistemamizda bu yerda bir qancha koordinata sistemalari bor, mavjud ko'rib turibsiz. Shunga ko'ra biz project koordinata sistemidan tanlab olishimiz mumkin. Masalan, Worlddan VGS 1984-yilda ishlab chiqilgan koordinata sistemasini tanlab olamiz.
yoki mana bu yerga yozishimiz ham mumkin. Yozganimizda mana kerakli bo'lgan nimani topib beradi. Mana shunga ko'ra mana shimoliy hududlar uchun berilgan zonalarni tanlab oling deb turibdi. Mana bu zonalar nima? Bu zonalarni eslatib o'taman. O'zbekiston Respublikasi zonasi asosan 4 ta zonada yotib 10, 11, 12, 13 endi yotadi. Demak, en so'zi bu norzni bildiradi, ya'ni shimolni, ekvatordan shimolda joylashganligini bildiradi. Agar en harfisiz 11, 12, 13 va hokazo raqamlarni tanlasak, bu ekvatordan nisbatan janubda bo'lgan mintaqalarni belgilashimizga to'g'ri keladi. Shunga ko'ra biz oxirgisi n bilan tugaydigan zonani tanlab olamiz. Bunda bizda 13 zonasiga asosan Andijon viloyati va Namangan, Farg'onaning bir qismlari, 12 zonasiga esa Namangan, Farg'ona, Toshkent shahri, viloyati, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Qashqadaryoning katta qismi, Surxondaryo viloyatlari kiradi. 11 zonasiga esa Navoiy, Buxoro, Samarqandning bir qismi, Qashqadaryoning bir qismi, Xorazm viloyatlari kirsa, 10 zonasiga esa Qoraqalpog'iston Respublikasi kiradi. Shunga ko'ra biz Arkatalik dasturida ishlayotgan hududimizga mos bo'lgan zonani tanlab olamiz va bu yerda mana ko'rib turganingizdek biz 12 zonasini tanlab olamiz. Bu yerda ko'rsatkichlarni berib o'tadi, metrda, balandligi va hokazolarni berib o'tadi. Bularni finish tugmachasini bosganimizda mana ArcGIS 1 nomli yangi personal geodet bezni future seti yaratib olindi. Endi bunga kiramiz va endi asosiy qatlamlarni yaratishga o'tamiz. Bunga ko'ra qanchani o'ng tugmachasini bosib yangi oynadan new panel kirsak, mana ko'rib turganingizdek future class nabor deb chiqadi. Buni tanlashimiz bilan shu yerda e'tibor qilamiz. Bu yerda masalan kirganimizda polygon maydonli, line future chiziqli, point future nuqtali, multi point future ko'p nuqtali, hop multi patch future, dimension future, annotation future kabi bir qancha qatlamlar yaratish uchun tayyorlab qo'yilgan va shunga ko'ra biz tanlayotgan qatlamimizga mos bo'lgan nomlar bilan nomlaymiz. Masalan, polygon future tanlaganimizda polygon bu maydonli bo'ladi. Maydonli yozib olamiz va poligonni tanlab olib dalyani bosganimizda maydonga xos bo'lgan kattalik qiymatlarni kirib chiqishimizga to'g'ri keladi. Bu yerda maydonga xos bo'lgan qiymatlar nima? Masalan, deylik nomi, turi, maydoni, sanasi hamda surati kabi ma'lumotlarni kiritib olamiz. Bu yerdan qaysi bir kiritgan ma'lumotimizni belgilash kiritishda tekstli yoki raqamli yoki sanalarda masalan sanalarni kiritish belgisini tanlab olamiz. Masalan, nomida tekst turibdi, to'g'ri, turida tekstda kiritsak tekstda, maydonini raqamda kiritsak double tugmachasini, sanasida esa mana date'ni, suratida esa rasterni tanlab olamiz. Bu yerda esa har biriga deylik tekstga nechta raqam qo'yishimiz yoki qancha harflardan iborat bo'lishini belgilab kiritishimiz mumkin. Va finish tugmachasini bosganimizda e'tibor qilamiz, mana bu yerda maydonli ikonkachasi ostida maydonli qatlam. Endi biz bu yerdan mana ikkinchi qatlamni yaratib olamiz. Yana sichqonchaning o'ng tugmachasini bosish orqali new bandidan future class nabor birinchi poligon maydonli tanlab oldik. Endi linealni, ya'ni chiziqli qatlamni yaratib olamiz. Va chiziqli qatlamga ham mos bo'lgan atributiv ma'lumotlarni kiritamiz. Nomi, turi,
uzunligi va hokazo va bunga belgilash kiritib olamiz. Raqamli yoki harfda belgilash uchun double'ni kiritib olamiz. Buni ham yakunlaymiz. Buni yaratishda davom etamiz. Ketma-ketlik o'zgarmagan holatda keyingisi point, ya'ni nuqtali. Bundan ham albatta o'sha tanlagan qatlamingizga mos bo'lgan bandni tanlab olishingizga to'g'ri keladi, chunki maydonli va chiziqlilar e'tibor qilsangiz ikonkachasida bular bir-biridan farq qilib boradi. Masalan, mana nuqtalida point features'ni tanlaymiz va nuqtaliga ham xos bo'lgan atributiv ma'lumotlarni kiritib olamiz. Va buni ham kerakli bo'lgan ma'lumotlarni kiritib olamiz. Mana e'tibor qilamiz, ikonkachalarida bir-biridan farq bo'ldi. Endi keyingisida ko'p nuqtali yozamiz. Ko'p nuqtali tanlab olib, multi point bandini tanlab olib dalilni bosamiz. Bu yerda e'tibor qilamiz, shu joyda ko'p nuqtali so'zini olmadi. Bu yerda qaytadan nomlang deb ko'rsatyapti, bizga informatsiya beryapti. Bu qaytadan nomlanishining sababi bu yerda bo'sh katakcha qoldi. Bu bo'sh o'rinni dasturimiz olmaganligi uchun buni pastki chiziqcha bilan to'ldiramiz va bu yerda yana olmaganligini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda nima uchunki ko'p so'zdagi o'ni ustidagi belgisini ham olmadi. Shunga ko'ra mana ko'rganingizdek o'tdi. Shu belgilar qo'ymasligingiz kerak bo'ladi. Ko'p nuqtaliga xos bo'lgan ma'lumotlarni ham kiritishda davom etamiz. Nomi, turi, tartibi, soni va ularga ham kerakli bo'lgan belgilarni kiritib olamiz. Mana oynamizda 4 ta qatlamlar yaratildi. Endi bu yerdan yana qatlamlar yaratib olamiz. Bu yerda multipashdan foydalanmasligimiz uchun multipashni kiritmaymiz va dimension features'ni tanlab olamiz. Dimension bu o'lcham hisoblanib, ikki nuqta yoki obyektlar o'rtasidagi o'lchamlarni ifodalashda ishlatiladi. Shunga ko'ra o harfini ustidagi chiziqchani olmagani uchun o'lcham deb yozishimizga to'g'ri keladi. Mana bunda ifodalangan metrda o'lchashni va masshtabni necha masshtabda ishlashligimizga qarab, masalan biz 10,000 masshtabni tanlab olamiz, yozamiz yoki bu yerdan ham tanlab olishimiz mumkin. Hamda kattalik sifatida metrni, yardni, milni va hokazolar bu yerda bir qancha menyular berib o'tilgan. Shunga ko'ra biz metrni tanlab olamiz. Va dalil tugmachasini bosib, mana kerakli bo'lgan kattaliklar belgilangan. Finish tugmachasini bosganimizda mana o'lcham ikonkachasi hosil bo'ladi va so'nggisi bu yerdan new class nabordan mavzuli qatlamimiz qoldi. Mavzuli qatlamni annotation features deb nomlangan mavzuli qatlamni kiritib olamiz. Bunda ham mavzuli qatlamimizda masshtab ishlaydigan masshtabimizni kiritishimizga to'g'ri keladi va buni kiritib olamiz. Bu yerda o'sha o'zimizga xos bo'lgan o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, keling, hamma bilgan Time New Roman 10 shriftini belgilab olamiz va bu yerda o'sha kursorni, yozuvni turlarini, shiftlarini belgilash kiritilgan va o'z holida qoldirib qo'ya qolamiz. Bunda ham kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni o'zi avtomatik tarzda sozlat qilgan. Shunga ko'ra finish tugmasini bosganimizda mana e'tibor qilamiz, 6 ta ikonkacha qatlamlarimiz ochildi. Chiziqli, ko'p nuqtali, mavzuli, maydonli, nuqtali va o'lchamli.
Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Mana arkatalog oynasida qatlamlar, ya'ni personal edit bezini yaratib oldik. E'tiboringiz uchun rahmat.